Moskva va Moskva oblastidagi yurtdoshlarimiz diqqatiga. Agar sizga registratsiya, patent, medknijka, NNN va turdavoy dogovor qilish xizmati kerak bo'lsa, ushbu telefon raqamlariga murojaat qiling. Xizmatlar kafolatlangan. Ishonchingiz uchun rahmat. Zelenskiy urush tugashi bo'yicha bayonot berdi. Ukraina ittifoqchilar ko'magida urushning qizg'in bosqichini 2024 yil oxirigacha yakunlashi mumkin. Reja yaqin orada tayyor bo'ladi. Bu haqda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy BBC'ga bergan intervyusida ma'lum qildi. O'ylaymanki, agar biz birlashsak, masalan, tinchlik sammit formati bo'yicha borsak, urushning qaynoq bosqichini tugatishimiz, buni yil oxirigacha amalga oshirishga urinib ko'rishimiz mumkin, dedi siyosatchi. Zelenskiy reja tayyor bo'ladi deb ishontirdi. U urush harbiy yo'l bilan emas, diplomatik yo'l bilan yakunlanishini ta'kidladi. Bu barcha hududlar kuch bilan qaytariladi degani emas. O'ylaymanki, diplomatiya kuchi yordam berishi mumkin, dedi u. Kremlning ta'kidlashicha, Rossiya-Ukraina kelishuvi bo'yicha muloqotga tayyor. AQSh strategik bombardimonchi samolyotlari 21 iyul kuni Rossiya chegaralari tomon uchdi. Bu haqda Rossiya hukumati tarqatgan xabarga asoslanib, The Moscow Times nashri xabar berdi. Manbada aytilishicha, AQShga qarashli ikkita strategik bombardimonchi samolyot Arktika bo'ylab Barents dengizi ustidan parvozni amalga oshirgan. Samolyotlarning Rossiya chegarasiga yaqinlashuvi esa ogohlantirish signallari ishlab ketishiga sababchi bo'lgan. Rossiya havo chegara hududi bo'ylab bombardimonchi samolyotlarga qarshi turish uchun qiruvchi samolyotlarni uchirgan. Bir necha daqiqalik havo manevrlari oqibatida samolyotlar bahsli havo zonasidan surib chiqarilgan.